Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muhabbati yo'qning iymoni yo'q. Alloh va rasuliga bo'lgan muhabbati yo'q odamning iymoni yo'q. Ya'ni iymoni komil emas degani. Insonchi muhabbatli bo'lmay iloji yo'q. Chunki inson nima? Inson ikkita narsa. Idrok qiladigan aql va yaxshi ko'radigan qalb. Inson albatta nimanidir yaxshi ko'radi. Ayolini yaxshi ko'radi, uyini yaxshi ko'radi, pulini yaxshi ko'radi, yurtini yaxshi ko'radi, makonini, zamonini yaxshi ko'radi. Inson nimanidir yaxshi ko'radi, iloji yo'q. Endi mo'min esa qaraydi hayotga, fikr qiladi, anglaydi. Nimani anglaydi? Yer yuzida odamlar yaxshi ko'rayotgan hamma narsa foniy ekan. Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zil jalali val ikrom. Yer yuzidagi hamma narsa foniy bo'ladi. Buyuklik va ulug'lik egasi bo'lgan Parvardigoringning yuzi qoladi. Allohdan boshqa hech narsa qolmas ekan. Shuning uchun yer yuzidagi narsalarga muhabbat qo'yishlik loyiq emas ekan. Men bu narsalarga muhabbat qo'yishim to'g'ri emas ekan, dedi-da, abadiy bo'lgan zotni Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'radi.